yakınlarım, yakınlarım. Assalomu alaykum. Sizlar uchun zo'r lokatsiyada, zo'r keng gazi bor, suv bor, yaxshi insonlarning orasida 6 soti 4 ta xonasi, hamma sharoitlarini, hovlini savdoga qo'yishyapti. Surishda sotilishi kerak. Ko'targan narxi berib yuboramiz deyishyapti. Pastda egalari nomeri, narx navosini, adreslarni hammasini aytaman. Siz birpas tomosha qiling, ko'ring. Joyini eshitib, narxini eshitib, keyin chiqib ketish bo'lsa, luchi bo'lsa kanalga o'tib olavering. Mana kanalimizni birpas ko'ringlar. Toshkentda g'ilamlisi. Yuringlar, mana mahalla zo'r. Yuringlarchi, qaranglar bir go'zal xonadon. U qatta joylashgan, yeta qoling desanglar, qaranglar, mana dokumentlari hech qanaqa muammosi yo'q. Bu shundoq Bardamkol borki, mana rohat postidan o'tasizlar, Bardamkol. Birinchi svetofordan shundoq chap qo'liga kirganingizda bir 200-300 metr kirasiz, mana shu 6 sotilik xonadon. Mana hujjatlari zo'r. Murobidov MF Nur ko'chasi. Turar joy 6 soti. Hozircha yuqori chirchiq atay Toshkent rayoniga o'tyapti. Tez kunlarda o'tsa yana oshib ketadi. Olib qolinglar. Start TV narxlarini hammasini aytaman. Bu yo spalni bu yerdan ham kirsa bo'lar ekan. Hozir bu yerdan olib kirib ko'rsatamiz. Go'zal hovli. Yana bularda manaqa detskiy velosipedlar ham bor ekan. Dastavka hamma narsasi birinchi qo'l ekan. Oboda pastda nomeri. Sizlarda ham shunaqa xonadonlar bo'lsa, kelishtirib sotaman. Shunaqa joylarimni sotib, 2ta, 3ta o'g'limga uy joy qilaman desanglar, o'zbekim uylari xizmatingizda biza foizchi emasmiz. Sotib beramiz, ma'muncha pul berasiz emas. Bizani xizmat haqqimiz bor. O'shani berasizlar bo'ldi. Ancha arzon. Kimlagadir nisbatan mana go'zal hovli bir chekkadan tanishtiramiz. Yuringchi operator. Pastda egasining nomeri. Sizlar narx navoga qaramasdan bemalol savdolashinglar. Ko'pchilik menga yozadi, voy, narxini aytmadingiz, uni aytmadingiz. Birpas sabr qilsangiz narxini aytadigan videolarim chiqadi. Ha, bo'lmasa telefon nomerini qo'yganman. To'g'ri tushuninglar. Invalid emas sizlar, telefonni olib egasiga, aka telefoningiz reklamaga chiqibdi, nechi pul, nima deb so'rashga, nima muammomi sizlarga, yo sizlarga onsonmi, negativlarga tegishli bu narsa. Heterlar bir ikkitasi so'kini mana bunaqa chiqyapti, bilib qo'yinglar. Kimga nima duosizlar, u anaqa o'zinglarga qaytaveradi, bilaveringlar. Birovni onasidan so'kyapsizlarmi, birovni haqorat qilyapsizlarmi, o'zinglarga oshig'im bilan qaytaversin. Kim menga nima ravo ko'ryapti, Alloh oshig'imdan berib qo'ygin deb qo'yaman, bo'ldi. O'shani qarab ishlarni qilaveringlar, yuringlar. Bir ikkita xeterlar chiqib qolgan kanalimizda. Invalid ekan, ikkita qo'lini orqasiga tiqib olgan, u qilishga aqli yetmas ekan, biroq us telefon qilib narxini so'rashga. Hatto oldingda sog'odam bordir, o'shanga aytgin deymanda. Ano, Amur Temur deb yana yozib qo'yibdi anaqasiga. U sanga emas Amur Temur bo'lish. U Amur Temur sandagi xotin chalish emas. Mana qaranglar, ponni hamma duh kontrnilarni qo'yib qo'ygan. Shu video bog'ini gapirib olay deymanda, sanuzel xonalari, kafellarini qilsanglar bo'ldi. Bu joyi Start TV narxini endi bular 100 ming qo'yishyapti, kelishtirib berib yuborishadi. Kelinglar, savdolashinglar. Zalni qaranglar, 9-8,5 metr ekan, bunaqasiga 4,5 metr. Zo'r. Bu yerda yana spalni 100 ming Start TV narx, kelinglar, balki 50 mingga berishar, balki 60 mingga berishar. Savdolashinglar, ko'chaga qaragan romlari bor, ichida sanuzellari bor, yana tashqarida sanuzellari bor. 6 soti, butla ham 15 mingga chiqib bo'ldi sotiga. Bu yerda uy joylari bilan yana bularga uy joy kerak ekan. Yashnobod rayonida 2 ta oilaga bo'ladigan, mana pastdagi nomerlarga aloqaga chiqib bundoq gaplashib savdolashinglar. Xalqi, men bir yevropalik odamni nomerini qo'ymayapman. Bular ham o'zbek insonlar. Telefon qilsanglar qo'yni ko'tariladi. Bu hayotda yaqinlarim, bir insonni qo'ynini qoldirish emas, qo'ynini ko'tarishga harakat qilinglar. Kim kimni qo'ynini qoldiryapti, ishoninglar, oshig'im bilan o'zingizga qaytaveradi. Mana yana bitta spalni xonamiz, kattagina. Kelib savdolashib olib qolinglar. 6 metrga 4 metr. Bu yerda mana oshxonamiz, общий 4 ta xona. Shu jihozlari hamma narsasi bilan kelishtirib berib yuboramiz deyishyapti.
kelib gaplashinglar, yana uy joyinglar bo'lsa takliflar beringlar. Yana bizni bilasizlar, o'zbekim uylari hozir orifon turar joy, bosh to'lovsiz, oy-moy to'lab, mana shu xalqim puli yo'qlar, musofirchilikda uy joy qidirib yurgan, uy joyli bo'ling deb oilasini, bola chaqasini tashlab chiqib ketganligi oy-moy arzon uy joylarni mana qo'yib qo'yganmiz. Yana o'zbekim uylaridan deb borsanglar 2% chegirma qilib beryapti. Menga beradigan o'sha 2%larni xalqqa o'tkazib beringlar dedim. Ancha skidkalar qilib berishyapti. Kimdandir 10 million, kimdandir 8,5 million. O'shanga borib foydalanib qolinglar. Yana borib to'laganingizdan keyin bir og'iz menga aytsanglar, bu ham mana kattagina xona, 4-chi xonamiz. Men puni o'zim ham to'lov qildim. Sizlarni foydalarni o'ylab o'sha yerda yana nazorat qilib turaman. O'zbekim orqali olganlarni bir og'iz aytsanglar, hammalarni bitta komanda qilib Telegram kanal ochamanda, i o'zim bizani kanal orqali olgan insonlarni oxirigacha kontrol qilib beraman. Mana zub dayo deydi-yu, biz gapiramiz, qilamiz. Kimlagadir o'xshab unga gap tashib, bunga gap tashib, mana bunaqa emas. Biz erkakmiz. Erkak qiladigan ishlarni qilamiz. U xotinlarga o'xshab, yo'q narsani gapirib, yo'q, mana bunaqa emas. Bunda seriozli odamlar seriozli ishlarni qiladi. Mayda chida odamlar mayda chida ishlarni qilaveradi. Nima ish qilasiz, o'shanga qarab ishingizni qilaveringlar. Mayda chida yozadigan odamlar o'zi mayda chidadi. To'g'ri tushuninglar. Mayda chuda gaplarni unga bunga tashib yuradiganlar ham bordi. Ular o'zi mayda chuda odamda, o'shanga mayda chuda gaplarni tashib yuradi. Insoniyat, gap tashimoqchimisizlar? Bo'lay seriozni, arziydigan gaplarni tashinglar. Bir narsa yozmoqchimisizlar? Bo'lay seriozni yozinglar. Mart bo'lsanglar, iloji bo'lsa mana pastda tepada nomerlarimizni aloqaga chiqinglar, telefon orqali gaplashinglar. Ani maskani taqib olib, kaskani kiyib olib, orqadan uzoqdan turib olib, o'zingizlarcha napadeniya qilmanglar. U uchting u napadeniyalar. Так что, mana bu uyni aytdim 100 ming narxi, kelishtirib, kelib savdolashib olib qolinglar. Toshkent viloyati O'rta Chirchiq shunda rohatdan 1 kilometr o'tganda Bardam ko'l keladi. Shunda chap qo'liga bir 200-300 metr kirganda 20-chi maktabni shunda orqa tarafida maktab, bog'cha, hamma narsa bor. Qo'yliq bozor, Food City, hamma yo lokatsiya zo'r. Ozgina ko'p gapirgan bo'lsam, yana yozish shart emas. Nima deb yozsanglar, amin deb qo'yaman, o'zingizlarga qaytaveradi. Так что, o'shanga qarab ishlarni qilib yozaveringlar. Shu joy sizlarga yoqdimi? Narxi maqulmi yo maqul emasmi, nechi pul bo'lsa olardinglar. Shaxsan sizga nechi pullik qatta uy kerak, o'shani yozib yuboring. Men shaxsan sizlar uchun qidirib ularni topishga harakat qilaman. Ate maslahatim, bosh to'lovsiz to'lovga to'lov qilib qo'yinglar. Toshkent viloyati Bo'stonliq rayon G'azalkentda qurilyapti. 2 yilda topshiradi, yana 3 yil to'lab yurasiz. Opshi 5 yilga berilyapti. Sog' bo'ling, biz ketdik. Kanalga obuna bo'lishni unutmang, faqat yaqinim bo'lsangiz.